Assalomu alaykum yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Bugun ham e'tiboringizga qiziq va dolzarb mavzulardagi lavhalarni taqdim etamiz. Demak, tanishing. Respublika ishchi guruhi yoshlar masalalari bo'yicha Samarqandda faoliyat olib boryapti. O'zbekistonning xorijdagi elchilari va yoshlar masalalariga mas'ul rahbarlari bilan uchrashuv o'tkazildi. Yaxshi bo'lsang oshingni, yomon bo'lsang boshingni yeysan. Mashina o'g'irlari o'z boshini o'zi yedi. Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressining vakillar palatasiga Donald Trumpga impeachment e'lon qilish to'g'risidagi qaror rasman taqdim etildi. Prezidentimiz Oliy Majlisga murojaatnomasida hamda yoshlar forumida yoshlarga doir bir qator vazifalarni belgilab berdi. Shu maqsadda hududlarda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish, kamchilik va muammolarni o'rganish, mavjudlarni bartaraf etish bo'yicha respublika ishchi guruhi faoliyati yo'lga qo'yildi. Vazirlik va idoralar mutasaddi rahbarlardan iborat respublika ishchi guruhi a'zolari Samarqandda bo'lib, yoshlar bilan muloqot qilishdi. Shu o'rinda aytib o'tamiz, bugun Samarqand viloyatida 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lganlar soni 119959 nafarni tashkil etadi. Shundan bandligi ta'minlangan yoshlar soni 64735 nafar. Bandligi ta'minlanmagan yoshlar soni 28451 nafarni. Ishsiz yurgan ayollar soni 13795 nafarni tashkil qiladi. Pandemiya davrida 2338 nafar yosh ish o'rnini yo'qotgan. Bu raqamlardan ko'rinib turibdiki, Samarqandda yoshlar bilan bog'liq muammolar yetarlicha. Xo'sh, ishchi guruh viloyatga tashrifi davomida asosiy e'tiborni qanday masalalarga qaratdi? Samarqandlik hamkasbimiz Azizbek Qurbonov ham 2 kun davomida ishchi guruh bilan birga yurdi. Demak, dastlabki lavhamiz shu xususda. Respublika ishchi guruhi a'zolari Samarqandning Urgut, Qataqo'rg'on, Bulung'ur, Samarqand shahri, Pastarg'om kabi tumanlarda bo'lib, yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazishdi. Ularning dardu tashvishlariga quloq tutishdi. Nurobod tumani. Bu manzilda ham ko'plab yoshlar istiqomat qiladi. Ishchi guruh a'zolari mazkur tumanda ham bo'lishib, yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Ularning muammolari, takliflari va tavsiyalarini o'rganishdi. Tuman yoshlari ishtirok etgan uchrashuvda so'z olganlar, bugungi kunda yosh avlod kamolotiga qaratilgan e'tibor davlat siyosati darajasida ekanligini ta'kidlashdi. Samimiy ruhda o'tkazilgan uchrashuvda o'quvchi yoshlar o'zlarining qiziqtirgan savol va takliflarini bildirishdi. Ya'ni tumanda ixtisoslashtirilgan maxsus maktab ochilishi, bandlik, sport jihozlari, qizlar maktabi klubini tashkil etish, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish kabi qator masalalar yechimi yuzasidan mutasaddilardan javoblar olishdi. O'z taklifimni bildirdim. Ya'ni oliy o'quv yurtlariga O'zbekiston yoshlar ittifoqi tavsiyanomasi beriladi. Mana shu tavsiyanoma barcha tumanlarimizning eng faol yoshlariga ham berilishini so'ragan edim. Respublika ishchi guruh xodimlari o'zlarining mening savolimga o'zlarining javoblarini bildirdilar hamda o'z tavsiyalarini ham bildirib o'tdilar. Mazkur uchrashuvda ishtirok etgan tuman hunarmandlar uyushmasi raisi Gulshan Mirzayeva ham tadbirkorlik borasida taklifini o'rtaga tashladi. Taklifimiz shundan iborat ediki, Nurobod tumani chorvachilikka yo'naltirilgani uchun chorvachilik bizlarda yaxshi rivojlangani uchun shu chorvachilikdan hunarmandchilikda orasidagi faoliyatni yo'lga qo'yish. Bu bo'yicha xotin-qizlarimizda hozir hunarmandchilik yo'nalishi bo'yicha gilam to'qishga bizlar o'qitish boshlangan usta-shogird an'analari bo'yicha klasterlarimiz agar hozir yo'lga qo'yilsa, bizlar yoshlar daftariga kiritilgan va xotin-qizlar daftariga kiritilgan yoshlarimizda bandligini ta'minlashda bizlarga juda katta amaliy yordam bo'lgan bo'lardi. Uchrashuvda ayrim muammolar tuman mutasaddilari ishtirokida shu yerning o'zida hal etilib, yoshlarning murojaatlari qanoatlantirildi. Atroflicha o'rganilishi talab qilinadigan masalalar ijrosi yuzasidan tegishli tashkilotlarga ko'rsatmalar berildi. Respublika miqyosida hal qilinadigan muammolar esa ishchi guruh tomonidan manzilli ro'yxatga kiritildi. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar. Yana shuni aytish lozimki, 2 kun ichida viloyatning shahar va tumanlarida yoshlar bilan o'tkazilgan ochiq muloqotlar davomida murojaatlardan 318 tasining ijrosi to'liq ta'minlangan. Bundan tashqari kredit mablag'lari ajratish masalasida 194 ta, bandlik va ishga joylashish bo'yicha 42 ta, tadbirkorlik masalasida 28 ta, ijtimoiy himoya hamda kam ta'minlangan yoshlarga ko'mak masalasida 39 ta, uy joy masalasi bo'yicha 18 ta va boshqa masalalar bo'yicha 125 ta murojaatlar ijro uchun qabul qilingan. Albatta, bu murojaatlar qolib ketmaydi va ular imkon qadar hal etilishiga umid bildiramiz.
O'ylaymizki, yoshlar bilan muloqotda ko'tarilgan masalalar tezda yechim topadi. Har holda biz bunga ishonamiz. Mavzudan uzoqlashmaymiz. Ma'lumki, yoshlar forumida yoshlar bilan bog'liq barcha masalalar keng qamrab olindi va ularning yechimi borasida qilinishi kerak bo'lgan barcha ishlar aytib o'tildi. Xususan, xorijda ta'lim olayotgan hamda mehnat qilayotgan yigit-qizlar bilan olib borilayotgan ishlarni tizimli yo'lga qo'yish kerakligi alohida ta'kidlandi. Xo'sh, bugun ularning ijrosi ta'minlanyaptimi? Ayni maqsadda O'zbekistonning xorijdagi elchilari va yoshlar masalalari bo'yicha mas'ul rahbarlar uchrashib, kelgusi rejalar bo'yicha fikr almashdi. O'zbekiston yoshlari orasida xorijga turli xil ta'lim dasturlari asosida o'qishga yoki mehnat shartnomasi tuzgan holatda ishlashga chiqib ketayotganlar bor. Ta'assufki, ular orasida bu ishni nolegal tarzda amalga oshiruvchilar ham topiladi. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham ular O'zbekiston fuqarosi, ularning haq-huquqlari ta'minlanishi lozim. Shu masala va yoshlar siyosati bo'yicha xalqaro hamkorlikni amalga oshirish yo'llarini kelishib olish maqsadida O'zbekistonning turli davlatlardagi favqulodda va muxtor elchilari, shuningdek, tashkilot va idoralar rahbarlari Toshkentning Hilton mehmonxonasida jamlanishdi. Davra suhbati davomida senatorlar ham ishtirok etib, endi elchilar tomonidan senatga beriladigan hisobotda o'zi mas'ul davlatdagi o'zbekistonlik yoshlar masalasi ham o'rin olishi talabi qo'yilishini aytishdi. Bolalar ombudsmanini joriy etish, bolalar jamoat fondini tashkil etish, yoshlar huquqi to'g'risidagi xalqaro konvensiyani tuzishni imkon qadar tezlashtirish lozimligi qayd etildi. Shu bilan birga Elyurt umidi jamg'armasining 2021 yil uchun mo'ljallangan ta'lim grantlari va stipendiyalar to'g'risidagi ma'lumoti berildi. El yurt umidi jamg'armasi oldiga katta vazifalar qo'yildi. Magistratura va doktorantura dasturlarini 5 barobarga oshirish va ilk bor mana shu 2021 yildan boshlab bakalavriat ta'lim dasturida 100 nafar va keyingi yillarda 2-3 barobarga oshirish vazifalari qo'yildi. 2021 yildan boshlab 20 yanvardan El yurt umidi jamg'armasi ilk birinchi stipendiyasini tanlovlarini e'lon qildi. Ilk stipendiyamizda asosan matematika, kimyo, biologiya va geologiya sohalari bo'yicha 300 nafar stipendiya ajratdik va bu jarayonlarni amalga oshirish uchun hozirgi kunda vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda amalga oshirmoqdamiz. O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi ham yoshlar siyosati yuzasidan o'z pozitsiyasini bildirib o'tdi. Yoshlar ishlari agentligi rahbariyati esa ayni damda viloyatda bo'lganligi sababli Zoom platformasi orqali bog'lanishdi. Xorazmda yoshlar daftarini shakllantirish chog'ida duch kelingan masalalarga to'xtalib o'tishdi. Yagona milliy mehnat tizimini bazasi qilib integratsiya qilganimizda, ya'ni rasman band bo'lgan yoshlar sonini ko'tardik. Bular ikkimizdan avvalmiydi. Ammo bu yoshlar ishlaydi, bu yoshlar ishlamaydi, ikkinchilarga ishlamaydi degan holat. Chunki daromad qolmadi. Daromad qolgan bo'lmaydi yagona bazasi. Ana 194 ming 50 nafar 51.5% bosh asmiy ravishda daromad solig'i to'lab, davlat ishida, xususiy sektorda boshqa joylarda ishlaydi. Ma'lum bo'lishicha, Xorazmning qariyb 41 ming yoshlari chet elga ketgan. Ularning haq-huquqlarini o'zga yurtda ta'minlanishini nazoratga olish esa bilvosita elchixonalarga bog'liq. Shu ma'noda har bir ma'ruzachi elchilar bilan bu borada hamkorlikda bahamjihat ishlashni taklif qilishdi. Azizaxon Ilyosxonova, Nurullo Xayrullayev, Yoshlar. Buxoroda hali tug'ilmagan bolasini 50 million so'mga sotmoqchi bo'lgan shaxs ushlandi. Hozir shu haqda 2020 yilning dekabr oyida 22 yoshli fuqaro Buxoro shahrida joylashgan kafelardan birida ofitsiant bo'lib ishlab yurgan vaqtida ushbu kafega mijoz sifatida kelgan fuqarolardan biri bilan tanishib qoladi va suhbat davomida homilador ekanini, 4 oylik homilasi borligi va moddiy jihatdan qiynalayotgani, kelgusida tug'ilajak farzandini moddiy tomondan ta'minlay olmasligini, farzandini dunyoga keltirgandan so'ng sotish niyati borligini ma'lum qiladi. 4 oylik homilasini sog'lom holda dunyoga keltirib, 50 million so'm evaziga sotishni taklif qilib, oldindan avans tariqasida 25 million so'm so'ragan. Huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida Jizzax viloyatida yashovchi MR o'zining xonada bo'lgan 4 oylik homilasini sog'lom holda tug'ib, fuqaro MS'ga 50 million so'mga sotishini aytib, undan oldindan to'lov sifatida 25 million so'mlik pullarni olib, odam savdosi bilan sodir qilayotgan paytda huquq muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan jinoyat ustida qo'lga olingan. Mazkur holat yuzasidan Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan aybdor shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. So'nggi paytlarda avtomobil o'g'riligi bilan bog'liq jinoyatlar tez-tez uchramoqda. Gohida avtomobil egalarining o'zlari ham e'tiborsizlik sabab mashina o'g'rilariga yaxshigina imkoniyat yaratib berishyapti.
Navbatdagi lavhamizda avtomobil o'g'irligi va bunday jinoyatlar uchun qonunda belgilab qo'yilgan jazo choralari xususida so'z boradi. Transport vositasini olib qochish. Bugungi kunda peshona teri evazimizga sotib olingan avtomobilni qarovsiz qoldirishimiz, kalitni o't oldirgichda tashlab ketishimiz, bundan tashqari avtomobil yuvish shoxobchalarida begona shaxslarga ishonishimiz aynan mana shunday jinoyatlarni sodir bo'lishiga yo'l ochib bermoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga fuqaro murojaat qildi. Unda aytilishicha, haydovchi o'z mashinasini yuvish uchun qoldirgan. U yerda ishlovchi Abdulla ismli shaxs bundan foydalangan holda avtomashinani yuvib bo'lgandan so'ng kalit unda bo'lganligidan foydalanib, voqea joyidan shu avtomashinani olib chiqib, voqea joyidan yashiringan. Navbatchilik qismiga xabar berilishi bilan Cobalt'ni topish va egasiga topshirish choralari ko'rildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tadbirlar natijasida gumonlanuvchi Shayxontohur tumanida ushlandi. Cobalt mashinasida mashinamni yuvib berishimni so'radi. Bo'pti dedim, mashinani olib qoldim, kalitlari bilan. Qanchada kelay degandi, 2 soatlar atrofida keling deb aytdim unga. Mashinani olib kirib yuvdim. Mashina kamligidan aylanish maqsadida mashinani olib chiqib ketdim. Jinoyat kodeksining 267-moddasida bu bo'yicha demak o'sha javobgarlik muqarrar ekanligi demak ta'minlangan. Ushbu jinoyatni sodir etgan shaxsga nisbatan demak 10 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo qo'llanilishi ko'rsatib o'tilgan. Uchtepa tumanida fuqaro o'ziga tegishli bo'lgan Nexia rusumli avtomobilni ochiq holda qoldiradi. Bundan foydalangan noma'lum shaxs mashinani haydab ketadi. 102 raqami orqali navbatchilik qismiga xabar kelishi bilan zudlik bilan Nexia'ni topish va qonunbuzarni ushlash choralari ko'rildi. Aniqlanishicha, Nurmuhammad ismli shaxs mast holda bo'la turib, o'zganing mashinasini haydab ketgan. Ozgina ichkaymaydim, kayfim bor edi. Sekin mashina tarafga yurganimda mashinani ochiqligini va kalit ichidaligini ko'rdim. Va o'sha jahl ustida o'sha mashinani ochib, chorsu tomonga haydab ketdim. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi poytaxt aholisini hushyorlikka chorlab turli aksiyalarni o'tkazmoqda. Kadrlar boshqarmasi va yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari poytaxt ko'chalarida profilaktik targ'ibot aksiyalarini o'tkazib, unda fuqarolarni avtomobil o't oldirgichida kalitni qoldirmaslikka va o'z avtomobilini yuvish shoxobchalari xodimlariga ishonib topshirmaslikni so'rashdi. Bukletda eslatmani beramiz, har doim shunga amal qilgan holatda yurishingizni iltimos qilaman. Va buni o'zingiz yaqinlaringizga keting. Tanishlaringiz bor, boshqalar bor. Ular ham mashina hafta mashina yuvish shoxobchasi kelgan vaqtlarida nazoratingizda bo'lsin har doim. Ichki ishlar vazirligi TikTokerlar va ularning ota-onalariga murojaat bilan chiqdi. Mazkur platformada o'zlarining oriyasiz chiqishlari bilan omma nafratini qo'zg'atayotgan ijtimoiy tarmoq faollari ogohlantirildi. Murojaatda TikTokerlar o'z obunachilari sonini ko'paytirish va ko'proq like yig'ish maqsadida turli masxaranomuz, odob-axloq qoidalariga o'ta zid harakatlari tasvirlangan videolarni joylab borishayotgani, bu esa axloqsizlik sanalib, fuqarolarning osoyishtaligini hamda jamiyatda yurish-turish qoidalarini buzish mayda bezorlik hisoblanishi va 15 sutkagacha qamoq bilan jazolanishi aytib o'tilgan. Chindan ham bu platformada farzandlaringiz tarbiyasiga salbiy ta'sir etadigan videolarning shunchaki tomoshabini bo'lib qolmang. Ularni o'z vaqtida nazorat qiling. Oxirgi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarning TikTok platformasida fuqarolarimizni, ayniqsa yoshlarimizni o'zlariga e'tibor jalb qilish maqsadida turli masxaranomuz, odob-axloq qoidalariga zid harakatlari tasvirlangan videolarni ko'proq kuzatyapmiz. Hurmatli ota-onalar, farzandlaringizni tarbiyasiz va odobsiz xilqlarga ko'z yumsangiz, biz bunday axloqsizlikka yo'l qo'ymaymiz. Esingizda bo'lsin. Farzandingizga ham buni uqtiring. Fuqarolarning osoyishtaligini hamda jamiyatda yurish-turish qoidalarini buzish mayda bezorlik hisoblanadi va 15 sutkagacha qamoq bilan jazolanadi. Ogohlantiramiz. Farzandlaringizni nazorat qiling. Yoshligidan taltaytirib, keyin afsuslanib yurmang. Xalq deputatlari Shayxontohur tuman kengashining navbatdagi sessiyasi bo'lib o'tdi. Tadbir davlatimiz rahbarining Oliy Majlisga murojaatnomasining mazmun mohiyatini targ'ib etish hamda unda belgilab berilgan ustuvor vazifalardan kirib chiqqan holda hududiy dasturlarni tayyorlash masalalariga bag'ishlandi.
Sessiya kun tartibidan o'rin olgan masalalar bo'yicha o'tgan yilgi sarhisob va joriy yilgi rejalar tahlili havola etildi. Jumladan, xalq ta'limi tizimida qator chora-tadbirlar amalga oshirilishi belgilangan bo'lib, joriy yilda bu ishlar salmog'i o'tgan yilga qaraganda yanada yaxshiroq bo'lishi aytib o'tildi. 21-yilda tumandagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari tasarrufidagi 11 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlariga joriy ta'mirlash uchun 2 milliard 510 million so'm mahalliy budjetdan ajratilishi rejalashtirilgan. Maktablar hududida 5 ta nodavlat bog'cha tashkil etilib, xususiy sektor ulushi 46% ga yetkaziladi. Maktablar hududidan deyishimizning asosiy sababi Shahantovur tumanida yer masalasi juda muhim. Bizning tumanimizda yer yo'q hisobida. Yo'q, faqatgina sunos qilib yer ochishimiz kerak. Maktabgacha ta'lim yoki xalq ta'limi obyektlarini qurish yoki sog'liqni saqlash obyektlariga. Shuning uchun biz maktablarni hududlarida juda katta maydonlar borligi uchun bu yerda maktabgacha ta'lim muassasalarini rejalashtiryapmiz. Shuningdek, kommunal sohada bajarilgan ishlar bo'yicha ham ma'lumot berildi. Birgina joriy yilda aholi tomonidan ko'plab noroziliklarga sabab bo'layotgan gaz bosimi pastligi bo'yicha ham o'rganish ishlari olib borilib, joriy yilda ushbu muammoni bartaraf etish choralari belgilangan. Gaz ta'minotini yaxshilash maqsadida 4,5 kilometrlik katta xalqa yo'lidan bizni Oqlab mahallasiga 3-chi qozonxonaga 3-chi truba tortib olib kelinyapti. O'zi 2 ta trubamiz bor, 600 talik. Endi bu 3-chi truba bo'lyapti. Bu ham 1-chi chorakda gazchilarimiz ishga tushirishi va'da berishgan. Xudo xolisa 21-chi yil 1-chi chorakda ishga tushiramiz. Aholi orasida mavjud muammolarni bartaraf etishda har bir soha va yo'nalishlar kesimida turli to'siqlarni yengib o'tishda deputatlarning rolini oshirish va ularning faolligini kuchaytirish masalalari dolzarbligi ta'kidlanib, mahalliy deputatlardan yanada faolroq bo'lish lozimligi uqtirildi. Deputat sifatida bizga qo'yilayotgan talab, maxsus qo'yilayotgan talab, prezident tomonidan qo'yilayotgan talab, shu deputatlar mana shu murojaat nomada belgilangan vazifalarni davlat dasturi doirasida yaratib bergandan keyin nazoratini olish kerak, bilish kerak deydi. Shayxon to'g'riga nima masala kiritilyapti? Dasturga nima kiritiladi? U siz dasturga taklif bersangiz oladi-da, bo'lmasa taklifingiz qadam biladi. U 284 ta kengash bor. Shuning uchun deputatlarni jonlantiring, deputatlarni o'g'ating deganiga sabab endi sizlar har holda sizlarning mavqeingiz, obro'ingiz boshqa nimalarga nisbatan shakllanyapti, kuchayapti. Bizning deputatimiz Ergashev Husnur aka salkam 2 milliardga 1 milliard 911 millionga mana 11 ta liftni almashtirib beryapti. Mana Abdumajid aka Toshkent shahrining byudjet komissiyasi raisi bu ham mana sizlarga salkam 2 milliardga pul ajratib beryapti. Undan tashqari yana bitta deputatimiz 2 milliard pul ajratib beryapti. Boshqa 3 ta deputatimiz bor. Mana sizlar birga saylangan joyingizdan o'zlaringizni shahar deputatlaringizni mahkam ishlab, mana tumanimga, mana hududimga shu ish kerak desangizlar, albatta buni birgalikda hal qilamiz. Hech qanaqa muammo yo'q. Sessiya davomida kun tartibidan o'rin olgan boshqa masalalar bo'yicha ham fikr-mulohazalar o'rtaga tashlanib, hududlarni rivojlantirish jarayonlarida aniq manzilli dasturlar bo'yicha harakat qilish lozimligi belgilandi. G'ayrat Qurbonov, Asror Ibrohimov, Yoshlar. Har qanday davlat mustaqilligining birinchi kafolati uning qurolli kuchlaridir. Mamlakatimiz mustaqilligi, hududiy yaxlitligi, chegaralarimiz daxlsizligini, xalqimizning tinch va osoyishta hayotini ishonchli himoya qilishga qodir harbiylarga e'tibor doimo yuqori darajada bo'lgan. Vatan himoyachilari kuni oldidan Buxoroda foydalanishga topshirilgan zamonaviy uy-joylar soha fidoilarining mehnatiga yarasha munosib rag'bat namunasi bo'ldi. Foydalanishga topshirilgan 60 xonadonli ko'p qavatli uylar Mudofaa vazirligi, Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari hamda ichki ishlar organlari xodimlari uchun chinakam bayram tuhfasi bo'ldi desak yanglishmaymiz. Mana milliy gvardiyachilarimiz kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan yaxshi xizmat qilib kelishyapti. Hamma sharoitlar zo'r, yorug', zamonaviy qilib qurilgan, bolalar uchun ham sharoitlar zo'r. Biz juda ham minnatdormiz. Barpo etilgan yangi uylarda yashovchilar uchun zarur barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Bundan tashqari alohida isitish tizimi, uylar oldida bolalar maydonchasi, dam olish maskanlari qurilganligi ham bu yerda istiqomat qiluvchilar uchun qulayliklar yaratadi. Mening katta o'g'lim 20 yildan beri harbiy xizmatda xizmat qilib kelyapti. Mana shu munosabat bilan uyga muhtoj edi. Oilamizga mana o'g'limizga 2 xonali uy berildi. Mana bu bayram bizlara qo'shaloq bo'lib keldi. Davlatimiz mana shundoq yoshlari hurmat etib, izzat etib, xizmatini inobata olib, sharoit yaratib beribdi. Mingga rahmat.
Albatta, yaratilayotgan bunday imkoniyatlar harbiylarimizni xalqimizning tinch va osuda hayotini ta'minlashda, davlatimizning taqdiri va kelajagi uchun fidoi bo'lishga undaydi. Oilalari yanada farovon bo'ladi. Farovon oilalarda esa bugun vatan himoyasida qalqondek xizmat qilayotganlar izidan yurtiga sodiq yosh avlod voyaga yetib kelaveradi. Nafisa Xolmo'minova, Hayot Qulliyev, Buxoro yoshlar. Mavzudan yiroqlashmaymiz va vatan himoyachilari kuni oldidan sohada fidoi xizmat qilayotgan harbiylarning hayoti va faoliyatiga doir qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etamiz. Jumladan O'zbekiston kino fotofoni hujjatlari milliy arxividan 1860-yillarga tegishli suratlar va hujjatlarni ham topish mumkin. Mazkur kichik formatdagi sarg'ayib ketgan rasmlarga boqib o'tmishga qaytgandek, o'sha davr nafasini his qilgandek bo'lasiz go'yo. Arxiv xodimlarining aytishicha, yurtimiz tarixidan hikoya qiluvchi nodir manbalar yillar mobaynida to'planib, ba'zilari qayta tiklangan. Ayniqsa ular orasida salkam 90 yil avval ishlangan filmlarni ham topish mumkin. Ularda o'zbek askarlarining hayoti, ularni harbiy chaqiruvlarga tayyorgarlik jarayonlari aks etgan. Hatto qiz bolalarni askarlikka tayyorlash bo'yicha ham nodir kadrlar bor. Bizni birinchi o'zbek parashutchi ayoli Bashorat Mirboboyeva haqidagi hujjatlar e'tiborimizni tortdi va u haqda mutaxassislardan ma'lumot so'radik. Bu ayol tarixda birinchi o'zbek parashutchi ayoli, teplovoz haydagan ayol sifatida tarixda qolganlar. Mirboboyeva Bashorat 1916-yil 15-dekabrda tavallud topganlar. Ular haqidagi ma'lumotlar 1935-yilga qadar to'planmagan, ammo 1935-yildan keyingi davrlarda chop etilgan biz to'plagan ma'lumotlarga ko'ra shuni ko'rishimiz mumkinki, jasorat, shijoat, mardlik, qo'rquv bilmaslik o'sha davrda shu nozik jussali ayolda o'z aksini topdi va Mirboboyeva Bashorat 19-20 yoshlaridan boshlab birinchi parashutdan sakragan ayol sifatida tarixda qoldilar. Bu xonada tarixiy suratlar saqlanadi. Mutaxassislarning aytishicha, plyonkadan oldin rasmlar ilk bor shishalarga muhrlangan. Saqlov xonamizda hozirgi kunda 33 mingdan ziyod hujjatlarimiz saqlanadi. Foto hujjatlarimiz 1870-yildan buyon hozirgi davrgacha bo'lgan hujjatlar saqlanadi. Hozirgi kunda fotolarimiz fleshkada saqlanayotgan bo'lsa, oldin plyonkada saqlangan, undan ham avval shisha ko'rinishida birinchi bo'lib saqlanib qolgan hozirgi shisha ko'rinishidagi hujjatlarimiz bo'lmaganligi tufayli biz ularni o'ta qimmatli hujjatlar sarasiga kirgizdik. Ayni damda bu yerda minglab hujjatli filmlar, tarixiy suratlar va ashyolar saqlanmoqda. Yurtimiz tarixidan hikoya qiluvchi bu nodir manbalar bizga o'tmishdan hikoya qiladi. O'sha davr muhitini tasavvur qilishga, o'rganishga yordam beradi. Yoshlar ertangi kunimiz. Bugun ular qo'llab-quvvatlansa, ko'pni ko'rgan tajribali insonlar o'z hayotiy tajribasi misolida ularni to'g'ri yo'naltira olsa, ertaga ulardan ko'p yutuqlarni, g'alabalarni kutsak bo'ladi. Demak, ularning biror ishida tushunmovchilik bo'lyaptimi yoki yechimsiz vaziyatda qolganmi, mas'ullar bu holda ularni labbay deb tinglashi va yordam berishi kerak. Olmazor tumanida tashkil etilgan uchrashuvda ham mutasaddi tashkilotlar vakillari yoshlarning fikrlarini eshitdi. Toshkent shahar hokimligi hamda yoshlar ishlari agentligi hamkorligida o'tkazilgan tadbirlar davomida yoshlarning har bir soha bo'yicha qo'lga kiritayotgan yutuqlari va bu jarayonda yuzaga keluvchi turli to'siq va muammolarga e'tibor qaratildi. Ayniqsa yoshlarimizni maktabni bitirgandan keyingi holatda qo'lida hunar yo'qligi hamda diplom yo'qligi masalalari ko'p muammo bo'lganligi sababli aynan shunga qiziqish bo'ldi. Ya'ni kasbga o'qitish, dastlab 3 oy davomida kasbga o'qitib, keyin ularga ish bilan ta'minlash yuzasidan yoshlarimizga ko'plab qiziqishlar bo'ldi. Kasbga yo'naltirilganlardan hozir 76 nafari kasbga o'qitish, ya'ni bandlik qoshida tashkil etilgan monomarkazlarda o'qitiladigan bo'ldi. Hokim va yoshlar uchrashuvida ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan masalalar yuzasidan tuman hokimiga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishdi. Joyida hal qilish imkoni bo'lgan murojaatlar qanoatlantirildi. Atroflicha o'rganish taqozo etiladigan masalalarni hal etish yuzasidan vakolatli idoralar vakillariga topshiriqlar berildi. Men tadbirkorlikni boshlamoqchiman. O'sha biznes planlarimni yozib berdim. Qo'limdan payvatlash, kompyuter serverlarini ochish, kompyuterlarni to'g'rilash shu ishga keladi. Va o'zim surishtirib chiqadish, parovoy katerli shunaqa yasashlarni bilaman, zavodlarning liniyalarini shularni boshlashga menga joy bilan kredit mablag'i kerak bo'ladi. U banklarga hozir ariza bermadingizmi bu bo'yicha? Yo'q. Bo'l, hozir yozib oldim. Ertaga nalog'i kelsangiz banklar bilan gaplashib, birga bank bilan
O'zbekistondagi bankdan gaplashib, kredit olishga yordam beramiz. Ochiq va samimiy ruhda o'tgan uchrashuvda yoshlarga taalluqli barcha dolzarb masalalar keng va to'laqonli qamrab olindi. Barselona rasmiy sayti saylovlarda ro'yxatdan o'tish uchun kerakli miqdorda ovoz to'plagan 4 nafar nomzod nomini ma'lum qildi. Ular Juan Laporta, Viktor Font, Toni Freish va Emily Russo bo'lishdi. Bu jarayonda Laporta 10257 ovozga ega bo'lib, raqiblardan katta ustunlik bilan o'tib ketdi. Qolgan nomzodlarning yig'ilgan ovozlarining barchasi jamlangan taqdirda ham Laportanikidan o'tib bo'lmaydi. Shu o'rinda aytib o'tamiz, Juan Laporta bunga qadar 2003-2010 yillar davomida Kokano ranglilar prezidenti edi. Bizda hozircha shular, voqealar rivojini yangi davr dasturlari orqali kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat, omon bo'ling. Xayr.